Hammaga salom. Bugun biz sizlar bilan yangi mavzuni boshlashimizdan oldin biz sizlar bilan o'tilgan mavzuni bir takrorlash qilib olmoqchiman. Oldingi sizlar bilan o'tilgan mavzuyimiz bu urg'u va urg'usiz o haqida edi. Urg'uni o'zi nima edi? Urg'u gap tarkibidagi biror so'z, bo'g'in yoki harfni boshqasiga nisbatan kuchliroq, cho'ziqroq va aniqroq aytilishiga aytiladi. Urg'uyimiz mana ekraningizda ko'rib turgan ushbu belgi bilan ifodalanadi. Masalan, keling, urg'uli holatlardagi so'zlarni o'qib ko'ramiz. Doma, mana ko'rib turganingizda men urg'uni qo'yib o'tirmadim. Urg'uni o'rniga men alohida qora rangda belgilab qo'ydim. Urg'uli harflarimizni, urg'u tushgan joydagi holatdagi harflarimizni mana doma yoki dama. Bu yerda ko'ryapmiz, urg'uyimiz oxiridagi a harfiga tushyapti va dama, doma. Bu yerda doma so'zimiz uyda ma'nosini berib anglatadi. Dama, ya'ni uylar. Ko'rib turibsiz, urg'uni barqaror emasligi, rus tilida urg'uni barqaror emasligi degan tushuncha bor. Urg'u doim u yoqdan bu yoqqa ko'chib o'tadi. Mana xlapok, xlopok. Ko'rib turibsiz, urg'uyimiz bu yerda xlapok so'zimizda oxiridagi o harfiga tushyapti. Qarsak ma'nosini anglatyapti. A xlopok so'zimiz paxta ma'nosini anglatyapti. Paxta. Ko'rib turganingizda ikkalasi ham yozilish bir xil, lekin urg'u barqaror emasligi tufayli urg'u boshqa yoqqa ko'chib o'tyapti va so'zimizning ma'nosi umuman boshqa tarafga yo'nalib ketyapti, boshqa ma'noni anglatyapti. Endi urg'uni biz nimaga qiyoslashimiz mumkin? Mana masalan, haligi qo'shiqni eshitdingmi? Bassi zo'r ekan deb qo'yamiz. Xuddi qo'shiqdagi bass singari urg'uyimiz ham shunday bir nima deydi, boshqa harflarga nisbatan yoki so'zlarga nisbatan kuchliroq, aniqroq, cho'ziqroq aytilishiga aytilishiga olib keladi. Yoki olib shunaqa cho'ziqroq aytilishi uchun ishlatiladi. Do'stlar, biz sizlar bilan urg'u haqida gaplashib o'tdik. Endi sizlar bilan urg'usiz o haqida ozgina qisqa to'xtalish qilib o'tamiz. Urg'usiz o. Uning qoidasi, agar so'zlarda urg'usiz o holatda keladigan bo'lsa, urg'usiz holatlarda o harfimiz qisqa a va a bo'lib o'qiladi. Agar urg'uli holatda bo'lsa, o'z holatida o bo'lib o'qiladi, lekin agar unga urg'u tushmagan, urg'usiz holatda bo'ladigan bo'lsa, u albatta a va qisqa a bo'lib o'qiladi. Mana masalan, sizga bitta misol, mana doma so'zi yozilishda doma, lekin talaffuzda doim dama deyiladi. Ko'rib turibsiz, bu yerda urg'uyimiz a ga tushyapti va o'yimiz urg'usiz holatda va a ga aylanyapti. Dama. Yoki bu yerda urg'uyimiz mana qora bilan belgilangan o harfiga tushyapti-da. Men hamma urg'uni men qora harfda belgilab qo'yganman. O harfiga tushyapti va bu o'yimiz a bo'lib o'qilyapti. Xlapok. Xlapok, ya'ni qarsak. Va bu yerda ham urg'uyimiz o harfiga tushyapti. Oxiridagi o harfimiz esa a bo'lib o'qilyapti. Xlopok. Xlapok. Xlopok. Xlopok. Paxta. Endi urg'uyimizni nimaga o'xshatishimiz mumkin? Urg'uyimizni biz sizlar bilan mana rasmda ko'rib turganingizdek, soyabon ostida turgan bolakayga, ya'ni soyabon bilan turgan bolakayga o'xshatishimiz mumkin. Qanday qilib, nima uchun deysizmi? Mana masalan, bu bolakayimizni ham hamma narsadan, yomg'ir, qorlardan soyabonni asrab turganda, u o'z holatini yo'qotgan yo'q, usti xul bo'lgan yo'q. Shunday qilib, bu urg'uli holatda mana urg'uli turgan ayimiz ham xuddi shu bolakayga o'xshaydi. Urg'uli oyimiz ham degani, urg'uli o o bo'lib o'qilyapti. Bunisida endi urg'u turibdi, soyabon vazifasida unga hech nima tahdid qilmaydi. Qor ham, yomg'ir ham, do'l ham
u o'z holatida qoladi. Lekin bu yerda dama so'zimizda bu yerda urg'u yo'q. Bu urg'uyimiz, urg'usiz o'yimiz xuddi bu rasmdagi bolakayga o'xshaydi. Unga yomg'ir ham, do'l ham, hamma narsa ta'sir qiladi. O'z holatida emas. U ho'l, shamol ham uchirib ketishi mumkin. Xohlagan narsa bo'lishi mumkin. Va sifatni o'zgartiradi. Quruq ust emas, usti ho'l bo'lib ketganday hisob. Endi men shunga o'xshatdim. Va dama. Endi men sizlarga bugungi mavzuyimizda nimani aytmoqchiman? Mana hammamiz kundalik hayotda ko'p to'qnash kelganmiz. Masalan, mana shu magazin. Mana o'qilishini, yozilishini o'qib ko'ring. Pyatyorochka. Pyatyorochka. Nimaga bu so'zni biz pityorochka deymiz? Hiç o'ylab ko'rganmisiz? Pityorochka. Hiç qachon biz pyatyorochka demaymiz? Ko'pchiligi hozir nima desam bo'ladi? O'zimizga ba'zida qoida chiqarib olganmiz. Masalan, qoida ham deyish mumkinmasdir balki, yoki shevami. 5 so'zini aytib ko'ringda. Piyat. Piyat. Ko'pchilik lafzda piyat deydi. Piyat. Bu afsuski noto'g'ri. Bugun biz sizlar bilan shu pityorochka, piyat yoki shunga o'xshash so'zlarni nimaga pityorochka, nimaga i bo'lib o'qilyapti, ya harflar degan savollaringizga javob topamiz. Demak, bugungi mavzuyimiz sizlar bilan bezударный е va безударный я, ya'ni urg'usiz е va urg'usiz я haqida. Endi urg'usiz е ni ko'rib chiqamiz va uni qoidasi. Rus tilida barcha so'zlarda y unlisi urg'usiz holatda i yoki y tarzida talaffuz qilinadi. Urg'usiz y so'z boshida unlidan yoki ayrish, yumshatish belgilaridan keyin kelsa i tarzida talaffuz qilinadi. Demak, yaxshilab tushunib oling ushbu qoidaga. Rus tilida barcha so'zlarda y unlisi urg'usiz holatda i yoki y tarzida talaffuz qilinadi. Urg'usiz holatda. Agar urg'usiz y so'z boshida turgan bo'lsa, yoki unlidan, unli harflarimiz qaysilar? Ular a, y, yo, i, o, u, i, e, yu, ya. Shu unlilardan yoki mana ekranlarimizda ko'rib turgan ayrish, yumshatish belgilaridan keyin kelsa i tarzda talaffuz qilinadi. Keling, mana misolni ko'rib chiqamiz. Mana bu yozilishi. Ежедневно. Har kuni degani kundalik yoki har kuni. Kundalik hayotda ishlatiladi deb ishlatsak ham bo'ladi. Yoki har kuni. Mana o'qilishi endi bizda talaffuzda ежедневно deymiz. Qoidaga e'tibor bering va bu yerda solishtirib ko'ring. Mana y urg'usiz yeyimiz so'z boshida kelyapti. So'z boshida. Va bu yerda unga urg'u tushgani yo'q. Urg'usiz holatda va so'z boshida yi shit na. Endi derevo daraxt so'zi. Derevo. Bu yerda urg'uyimiz y harfiga tushyapti. Derevo. Va bu yerda deriva deb aytilyapti. Biz talaffuzda har doim deriva deymiz. Derivo deb hech qachon yozilishi bo'yicha talaffuz qilmaymiz. Rus tilida to'g'ri talaffuz qilishni yoki to'g'ri gapirishni o'rganishimiz uchun biz alfabetdagi harflarni aytilishini esdan chiqarishimiz kerak. Talaffuzni to'g'rilaymiz desak, shuni yodimizdan chiqarib tashlashimiz kerak. Chunki rus tilida harflar harflar yozilgandan o'qilmaydi. Ularni talaffuzi umuman boshqa narsa. Endi uchenik so'zini ko'rib chiqaylik. Mana uchenik. Urg'uyimiz bu yerda i harfiga tushyapti. Bu yerda y urg'usiz holatda. Y unlimiz urg'usiz holatda i bo'lib o'qilyapti. Uchenik. Uchenik. Endi
Medved sözü. Bu yerda ham urg'uyimiz mana ushbu y harfiga tushyapti. Endi y harfimizga urg'u bor. Demak, urg'u bor paytda y harfimiz o'z holatini o'zgartirmaydi, o'z xususiyatini. Ya'ni y bo'yicha o'qiladi. Urg'usiz holatida i bo'lib o'qiladi. Mana medved. Endi bu urg'usiz y'imizni yana bir holatdagi qoidasi. Agar söz oxirida ayniqsa i ye, ye yo yoki i ye yoki ye kabi qo'shimchalardagi urg'usiz ye biz yuqorida aytib o'tgan qoidadan istisno ravishda ye deb talaffuz qilinadi. Yaxshilab qaytarib, yaxshilab ushbu qoidani yodlab oling. Daftaringizga yozib qo'ysangiz ham mayli. Söz oxirida ayniqsa ö ye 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 yoki i ye yoki ye kabi qo'shimchalardagi urg'usiz e harfimiz har doim ye deb talaffuz qilinadi. Mana misollarda ham ko'rib turibsiz. Zdaniye, zdaniye, domashniye, svezhiye, voskresenye, medvezhiye. Mana ko'rib turibsiz, bu yerda mana i ye suffiksda bor, oxirida tugallanishda i ye lar bor. Shuning uchun ye bo'lib talaffuz qilinadi. Hech qachon bu zdani yi bu zdani yi bo'lmaydi. Yozilishidan, yozuvlik bo'yicha talaffuz qilinganda zdani yi bo'ladigan bo'lsa, agar yi yoki i qo'yadigan bo'lsak, ular ko'plik ma'nosida adashib ketdi. Ko'plik ma'nosiga o'tib ketishi mumkin. Zdaniye bo'ladigan bo'lsa yoki mana ushbu so'zimizda domashniye agar yi qo'yadigan bo'lsak domashniye bu unda ham ko'plik ma'nosiga o'tib ketib qoladi bizda yoki svezhiye da ham voskresenye da ham voskresenye bo'lsa ko'plik ma'nosiga aylanib ketib medvezhiye medvezhiye ha agar biz oldingi qoidamiz bo'yicha aytib o'tadigan bo'lsak buni ko'plik ma'nosiga o'tib ketib qoladi. Shunda ham talaffuzimizga e'tibor berishimiz kerak va qoidani unutmasdan ushbu so'zlarni va qo'shimchadagi o'zgarishlarni urg'uli va urg'usiz holatlarda qanday talaffuz qilishlarini biz yod olishimiz kerak. Yod olish degani bir martada biz hech qachon bizim miyamiz bir martada qabul qila olmaydi. Buni biz doimiy ravishda hech bo'lmaganda 3-4 marta qaytarishimiz kerak. Biz eshitishimiz, qaytarishimiz va ko'rishimiz bilan yodlab qola olamiz. Shunda miyamizga 3 tarafdan biz eshityapmiz, biz ko'ryapmiz va biz qaytaryapmiz. Eshitganlarimizni, ko'rganlarimizni qaytaryapmiz. Shundagina bizda bir natija bo'ladi. Buning uchun ko'proq o'z ustingizda ishlashingizga to'g'ri keladi. Ancha mashaqqat sarf qilasiz. Bu oson bo'lmaydi albatta. Keling, endi sizlar bilan mana ozgina mashq bajarib ko'ramiz. Mashq bu sizga, o'zingiz daftarga yozib, to'g'ri talaffuz qilib ko'ring va daftaringizga shuni talaffuzini lotin harflarda yozib ko'ring. Men urg'uli so'z harflarini har bittasini mana katta harfda qizil nima bilan qizil qilib belgilab chiqdim hammasini. Bu urg'uli holatlarda. Bularning hammasi urg'u va shuni oldingi darslarimizda takrorlash qilgandek balki bo'ladi va ozgina takrorlash qilib bo'lsak mustahkamlashimiz, buni yod olishimiz, o'rganishimiz yana ham osonroq bo'ladi. Mana masalan, sabraniya, domashniya, klassniya, novoye, zhelteye, krasivoye, bystreye. Shularni talaffuzda qanday bo'ladi? Qanday yozilishini yozib bizga Telegram raqamlarimiz orqali jo'nating. Endi bizlar sizlar bilan darsimizni boshida gaplashib o'tganimizdek ya harfiga to'xtalamiz. Ya'ni pyatorochka degandagi ya.
Endi mana sizlarga qoidasini o'qib beraman. Rus tilida barcha so'zlarda urg'usiz ya, xuddi urg'usiz ye kabi so'z boshida hamda unlilar. Unlilarni sanab o'tdim hali sizlarga. Yoki unlilar unlilardan yoki ayrish va yumshatish belgilaridan keyin yi deb, undoshlardan keyin esa i deb talaffuz qilinadi. Ko'rib turibsiz? Rus tilida barcha so'zlarda urg'usiz ya, xuddi urg'usiz ye kabi so'z boshida keladigan bo'lsa yoki ayrish, yumshatish belgilaridan keyin keladigan bo'lsa, bizda yi deb talaffuz qilinadi. Agar undoshlardan keyin keladigan bo'lsa, i deb talaffuz qilinadi. Bizda unli harflarimiz oldin aytib o'tganimdek sizlarga unli harflarimiz a, ye, yo, i, o, u, i, e, yu, ya unli harflarimiz edi. Bulardan tashqari barcha harf 21 ta harf, demak, undosh harf. Bu undoshlardan keyingi turgan ya harfimiz har doim i deb talaffuz qilinadi. Mana masalan, Yaponiya. Yaponiya. Ya harfimiz so'z boshida va Yaponiya deb talaffuz qilinyapti. Yaponiya. Nimaga bu yerda oxirida ya bo'lib talaffuz qilinyapti? Bu ham so'z oxiridaku deyishingiz mumkin. Buni qoidasini hali keyingi hozir bundan keyingi kichik ma'nodagi qoidasi bor buni ham bundan ko'rib chiqamiz. Yaponiya. Bu yerda yaytsa. Yitso. Yaytsa, yitso. Ko'ryapsiz, yozilishi boshqa, talaffuzimizda boshqa. Yoki mana yadro so'zi, yidro. Yoki mana bu yerda lagushka, ligushka. Ko'rib turganingizdek, urg'usiz holatimiz holatda i bo'lib o'qilyapti. Un ham undoshdan keyin turibdi, ham urg'usiz holatda turibdi. Bunda i bo'lib o'qilyapti. Bu yerda yadro so'zida so'z boshida kelyapti-da va yidro bo'lib o'qilyapti. Endi mana sizlar bilan aytib o'tadigan yana bir qoidamiz. Bu qoidamiz asosan ayrish va yumshatish belgilari bilan ajralib turuvchi qo'shimchalardan keyin kelgan ya harfiga ham taalluqli. Ya'ni объявление, объяснение. Mana ko'rib turibsiz, bu yerda mana nima demoqchiman? Bu yerda mana ayrish belgisidan keyin kelib turibdi, lekin urg'u yo'q. Agar o'ylashingiz mumkin, mana yumshatish belgisi, ayrish belgisi yoki mana yumshatish belgisidan keyin qanday o'qiymiz, buni qanday talaffuz qilamiz deydigan bo'lsangiz, mana ushbu qoida sizlarga yordam beradi. Mana agar shu belgilardan keyin ham kelgan ya ham doim yi bo'lib o'qiladi. Объявление, объяснение. Shu qoidani ham yodlab yoki daftaringizga yozib qo'yishingiz mumkin. Endi ammo urg'usiz orqa qo'shimchalardan kechirasizlar. Urg'usiz orqa qo'shimchalarining deyarli barcha turlaridagi ya'ning talaffuzi bundan mustasno. Hozir aytib o'tdim bu haqda. Urg'usiz orqa qo'shimchaning deyarli barcha turlaridagi ya'ning talaffuzi bundan mustasno. Mana masalan, bu yerda nimaga orqa qo'shimcha deyapti? Stul. Bu yerda bitta so'z stul. Endi mana yumshatish belgisi va ya qo'shilib bizda ko'plik ma'nosini beryapti. Stulya. Va ushbu mana yumshatish va ya yumshatish belgisi bilan ya bizda qo'shimcha vazifasida kelyapti va doimo ya tarzida o'qiladi. Stulya, bratiya, liniya, armiya. Buni ham bu qoidani yodlab daftaringizga yozib qo'yishingiz kerak. Buni bilishimiz shart. Stulya, bratiya, liniya, armiya. Endi ushbu so'zlarni to'g'ri talaffuz qiling va lotin alifbosida yozib ko'ring. Yadro, ichko, yavleniya,
15. Mana. Pятерочка, фамилия, дядя, тянуть. Bularni to'g'ri talaffuz qilib ko'rishimiz kerak. To'g'ri talaffuz ertadan keyin yoki bizda keyinchalik hayotimizda rus tilida biror bir xato qilib qo'ymasligimizga olib keladi. Demak, bugungi darsimiz sizlar bilan tamom bo'ldi. Keyingi darslarimizda xudo xohlasa men sizlarga i va ü harflarini to'g'ri ishlatish haqida bir chiroyliroq video dars qilaman. Demak, hammaga rahmat, xayr.